Rossiya O'zbekiston yo'nalishidagi avtobuslar, yengil mashinalardagi yo'l transport hodisalari kun sayin ortib borayotgani, bu haqda matbuotda tinmay yoritilayotganiga qaramay, mehnat muhojirlari hamon qatnov uchun avtobuslarni tanlashmoqda. Afsuski, 3000 kilometrli yo'l va sovuq havo nafaqat texnik ko'rikdan o'tmagan litsenziyasiz avtobuslar, balki har qanday transport vositasining ham xavfsizligiga daxl qilmay qolmaydi. Bu yo'nalishlardagi marshrutlarning xizmat haqqi samolyot aviachiptasidan 2-3 barobar arzon. Bu vaziyatda muhojirlarga nisbatan pulni tejash uchun degan iborani qo'llash noo'rin. Ular avtobusga yetkulik yo'lkirani arang topib, chorasizlikdan yo'lga chiqishmoqda. Afsuski, bu noilojlik ham muhojirlar uchun qimmatga tushyapti. Halokatlar, baxtsiz hodisalar tufayli vatanga ularning pullari yoki o'zlari emas, tobutlari qaytayapti. 17 noyabr kuni Saratov viloyatida ro'y bergan yo'l transport hodisasida 5 nafar o'zbekistonlik halok bo'ldi. Baxtsiz hodisa yuzasidan Saratov viloyatidagi Turon o'zbeklar jamiyatining rahbari Ravshan Tursunxo'jayev bilan bog'landik. Avvalo bu moliyaviy jihatdan deb o'ylayman, arzon tushadi o'zi. Demkin bo'limi unaqa popuchi bo'lgandan keyin haliga yana ham o'sha ofitsialni tarif basi yana ham arzonroq gaplashsa bo'ladi manimcha. Hatto ba'zi holatda endi zilizdaru temir yo'lda ham shu qilsa bo'ladi, lekin ko'proq avtobus mashinalarda yana ham arzon bo'lib qolyapti. Mana shu eshityapman hozir avtomobil ya'ni yengil mashinalarda taksi qilyapti turganlar bor. Ba'zi holatda даже на yarim bahoga odatiy tarifdan yarim bahoga ham odam olib ketishyapti. Ba'zida O'zbekistonga. O'zidan bu eng ali nimada hozirgi paytda o'zingiz bilasiz, moliyaviy jihatdan qiyin bo'lib turgan holatda ko'pchilikka. Insonni bir ali manimcha bu psixologiyasi shunaqa narsa borku, ha bo'lib turadida, har xilda bo'lishi mumkin, lekin man bilan xudo xohlasa bo'lmaydi degan bir narsa o'tsa kerak ko'pchilikni xayolidan. Shunaqangi bir yondashish bor. Avariya uzoqroq joy, chekka joy, Saratov oblasi ham kichik bas, o'shaning uchun biz Saratov shahridan где-то 350 kilometr примерно. Biz borgani to'g'risi hali nima bo'lmadi. Qarindoshlari kelishibdi, ular aytishdiki, biz o'zimiz olib ketaveramiz, samolyot nima qilmanglar bu, chunki samolyot Qozondan uchar ekan va hokazo deb avtobusda nima qilishdi. Bugun yo erta shu avtobusga ularni olib, ingliz morgina yo'lga chiqishlari kerak ekan.